Bu odamlar o'ziga koronavirus yuqtirishni va olimlarga tezroq vaksina chiqarishlarida yordam berishni xohlashadi. Every day sooner that a vaccine is developed could save thousands of lives, maybe up to 7000 lives a day. Ushbu haqiqiy hayot mamot sinovi vaksinani kamida 3 oydan 6 oygacha tezlashtirishi mumkin. Vaksinani tezroq qo'lga kiritish uchun COVID-19 atayin ko'ngillilarga yuqtiriladi. Bu mening o'zim ongli ravishda berayotgan qurbonlik. Xo'sh, inson hayoti xavf ostiga qo'yilayotgan bu sinov qanday bo'ladi? Vaksina ishlab chiqish, sinash hamda yetkazishga yillar zarur bo'ladi. Klinik sinovdan oldin hayvonlarda sinaladi. Keyingisi birinchi bosqich bo'lib, vaksina kam sonli odamda sinab ko'riladi. Ikkinchi bosqichda yuzlab odamlar qatnashadi. Uchinchi bosqichda esa minglab odamda sinab ko'riladi. So'ng ishlab chiqarish navbati keladi. Koronavirus uchun sinov muddati qisqartirildi va ayrim vaksinalar 3-chi bosqichga yetib kelgan. Olimlar odatda inson tabiiy yuqtirishini kutishadi. Ammo atayin yuqtirish sinov muddatini qisqartiradi. Those of us who are selected will go to a research facility. We're going to receive the vaccine. We will be exposed to a carefully calculated dose of coronavirus, just at the amount that would provoke symptoms. And we will see whether biz vaksina yangi infeksiyani to'xtatishi yoki yo'qligini ko'ramiz. New infection or not. There's need to speed up this process. Now, sinov jarayonini tezlashtirish ehtiyoji bor. Hozir gap 3-chi bosqich haqida ketyapti. Bu 6 oydan 2 yilgacha vaqtni olishi mumkin. Bizning esa buncha vaqtimiz yo'q. Minglab odamlar sinovda qatnashish istagini bildirmoqdalar. Ammo buning bahsli bir tomoni bor. There's quite a long history of challenge trials to turli infeksiyalarga qarshi vaksinalarni sinovdan o'tkazishning tarixi uzoq, xususan vabo, ishtirlama va bezgak xastaliklariga qarshi. Oldingilari bilan COVID-19 vaksinasi farqi shundaki, hozir bizda ayrim davo turlari bor, ammo ularning birortasi ham samarali emas. Shunday ekan, biz sinovda qatnashayotgan ko'ngilli boshqa bir jiddiy xastalikka chalinmaydi deb kafolat bera olmaymiz. Anybody who volunteers to take part in such a trial wouldn't go on to develop serious disease. O'tgan yili men bir buyragimni boshqa insonga berganman. Bunda menda 3300 dan bir o'lim ehtimoli bor. Kam o'lim ehtimoli bilan qatnashib, insoniyatga katta foydam tegishi mumkin deb o'yladim. Koronavirusga qarshi kurashayotgan mediklar uning uzoq muddatli ta'sirini bilishmaydi. Bu sinov yordamida esa bilib olishadi. Nafas yo'llari kasalim yo'q. Chekmayman. Yurak xastaligim, qand xastaligim yo'q. Shuning uchun men o'zimni tahdid kam guruh odami deb hisoblayman. Much lower risk if I get the disease. If there's no guarantee of me escaping it anyway, I would rather be able to say I'm going to contract it in a place that has the greatest possible medical care and the greatest possible chance of my contraction helping other people. Coronavirus has greatly affected my country. A lot of people lost their jobs, including my dad. So if there will be anything that could help us find the vaccine sooner, I would willingly volunteer for it. Yoshlar o'z ixtiyorlari bilan o'z hayotlarini xatarga qo'yishmoqda va bu qonuniy qaror. We certainly need many vaccines. Butun dunyo aholisini emlash uchun bizga ko'p vaksina kerak. Bu tadqiqotlar ikkinchi yoki keyingi avlod vaksinalarini yaratishida asqotadi. Men keyingi avlod vaksinalari bo'ladi deb ishonaman. Generation vaccines. I'm reasonably confident that they will eventually be conducted. I know there's a risk to doing this, but men bu ish xatarli ekanini bilaman. Ammo menga qadrli odam COVID-19 ni yuqtirsa-yu, vaksina bo'lmasa nima bo'ladi? There's something I could have done. What then?